Finish uchun bir qadam. Yiqilasiz, turilasiz, maqsadlaringiz sari intilasiz va siz finishga yetib kelasiz. Hamma o'yinni boshlaganda chiqing, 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 eplolmaysiz, eplolmaysiz, parkur sizga emas, u emas, bu emas. Alo! Alo! Eshitmayapman, eshitmayapman, eshitmayapman. Alo! Hammada shunaqa do'stlar, hammada. Mana shu qila olmaysiz. Siz epla olmaysiz, hammada negativlar bor. PUBG'ni boshlayotgan paytim ham, streamerlikni boshlayotgan paytim ham epla olmaysan, o'yin o'ynab pul topib bo'lmaydi. Bo'ladigan ish qilsang bo'lmaydimi degan gaplar bor edi, bor edi. Bu parkurni ham boshlagan paytim shunaqani. Mana shuncha yo'lni bosib keldim, bosib keldim, bosib keldim, yengilmadim. Harakat, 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 maqsad, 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 maqsad. Voy, nima qildi? Ko'rganman, shunaqa kutatishadi.